Heyo, hamma sizlar bilan Aleksandr. Videoda biz taksichilik qilamiz. Man taksichilik qilish uchun просто nima qildim? Просто man bu videoni taksichilik qilishni xohladim. Shaqir-shuqur, shaqir-shuqur ketgan bo'lsa, ming bor uzr. Kir. Nega kirmayapti? Kirgandan keyin yoqaman. Yo'q, bu emas. Mana. Odam. Sekin o'tiramiz mashinaga. O'sha birinchi mashinaga o'tirib oldik. Ketamiz. Hozir sekin to'xtaymiz-da. Yoqamiz. Komfortimiz bor, nimamiz bor. Короче, obunachilar, men ana Bars degan yaqinda yangi YouTuber chiqdi. U YouTuber meni ukam. Ayo, do'stlar, men o'zimni YouTube kanalim bor. O'sha Bars 77 obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ladi. Bugun ochdim. Obuna bo'lib qo'ysanglar, zo'r videolar chiqaradi, maktabni qiziqarli, ko'ngilochar. Asabiylar chiqib turgan payti ham ko'rsanglar, maza qilib kulib o'tirasizlar, hingir-hingir qilib. To'g'rimi opa? Obunachilar podpisan bo'lib qo'yinglar ukamni ham. Shu mashinadan tashiymiz o'ngga i shunday sekin chapga tashiymiz. Voy, kuru. Jomi kurudan aylanaylik. Mani podpiskam shu 3 tami 4 tami edi. 4 edi, adashmasam 4 ta. O'sha hammanglar obuna bo'lib qo'ysanglar, elitaga ertaga necha qolishimiz mumkin. Obunachilar, mani ukam oldida uyaltirmanglar. Qani bitta aktivimizni ko'rsatinglar mana shu ukamga. Maza qilsin. Sizlarning davringlarda. Bo'pti, 6000 bo'ldi. Bitta quring. Podpiska bo'lib qo'ysanglar, o'zim ham xursand bo'lardim. Mashinam tuning qildim. Men ham car parking o'ynayman. Car parking o'ynayman. Kontra o'ynayman. Birga videolar chiqaramiz, nima qilsanglar. O'sha ukamga podpisan bo'lib, ukamni qo'llab-quvvatlab tursanglar, iymon bilan qo'shib. Likelarni akamda ham, menda ham bang'illatib, podpiskalarni ham akam bilan meni bang'illatib tashlasanglar, birga bugun yoki erta video chiqaramiz. To'g'rimi aka? To'g'ri, to'ppa-to'g'ri gapirdi. Bars 77. Shundan unga tashiymiz. Rasmni aytib qo'yaman. Dumaloq rasmi menda Ronaldoni chiroyli ko'rilgan turibdi. Al Nasr degan. Ag'anam. Ronaldoni ana ko'k kiyimda Real Madridda nima qilganini qo'yib bering desam, yo'q aka, oyog'ini o'pib o'tganda yo'q qoldi-yu debdi. O'sha Al Nasrdigini qo'yib beraverdim. Boshqa gapim yo'q sizlardan. Shu iltimosi sizlardan qani bitta ko'raylikchi. 50 ta chiqib, voy, bitta pul bor. Mana shu mani kanalim ertangi emas. Bugun mayli, sizlargacha ertagacha 20 ta bo'lsa, o'sha akam bilan konturga birga o'ynayman. Kim yutishini taxmin qilib turasizlar, necha bo'lishini shu. Yozib turinglar. Menga ham akamga ham. Uni kanalida chiqadi faqat shu Bars 77 past chiziqcha deb yozsanglar. Voy! Pastga chiziqcha yo'q endi. Qo'tut. Bars deb yozasizlar, faqat bosh harf katta bilan ili 77 qilasizlar. Tezroq borish kerak, tezroq. Anaqam katta-da, nima edi, bamferim pastga cho'kkan bamferim. Cho'kib qo'ygan, o'tmaydi. Sizlardan shu iltimosi, просто bu 20 ta bo'lishi kerak ertagacha. Agar 20 ta bo'lsa, shu birga bir men bilan o'ynaydi Counter. Keyin uni kanaliga joylaymiz. Shu necha bo'lganini, nechta karta o'ynaganimizni. Keyin xohlasam men akamni o'shani jo'natib beraman, akam aniq qo'ysalar bo'ladi o'zlariga. Yo, men o'zimnikiga qo'ymayman, shuning uchun keyin seni подписчигing ko'payadi nima qilsam, qo'ymasam. Qo'ymayman. Men o'zimnikiga qo'ymayman, shu ukamnikiga qo'yamiz. Shu ko'rsanglar, ikkalamiz ham masshtabli videolar chiqaramiz. Подписан, like bosish esdan chiqmasin. Keldik opa. Necha pul berasiz? 7000 ko'ngildan chiqarib qo'ydi. Urganimga-da, kech qo'yganimga ham. Yo'q, oltin turib ketibdi uyda. Hoppa, manam kilometrlar olishga qo'rqaman desam. Men qo'rqmayman, просто kilometr olsam вообще zerikarli bo'lib qoladi video. Shuning uchun metr olaman sizlar uchun. Bo'lmasa men kilometrda вообще zo'r olaman. Katta yo'lni bosaman trassada. 11 metrga anaqa qilamiz. Keldim opa, keldim. O'tirishi vaqt-ku. 4 yulduzcha bossang, mazangni qochiraman. Qo'yamiz. Böyle sekin chapga tashlaymiz. Keyin o'ngga. Nima qo'yamiz? Yaqinda keldim bitta klientdan olishga. Voy. Uzr, brat. 8 minut. 3 yuz. 4 degan. Hozir obunachilar 5 minut. Bu videoni ko'rganlar uchun kattakon rahmat. Bugungi videoda Alex Largo 007 bo'ldi hamda Bars 77 bo'ldi. Hammalar xayr, mana shu videoni ko'rganlar uchun kattakon rahmat. Boyagi tilagim menga podpisan bo'linglar. Ukamga, menga emas. Menga, men bolaga emas, menga. Largoga ham, Barsga ham. Barsga ham bo'ng'illab tashlaylar. Ko'rsa aktivni mana. Akam shunaqa podpischilar ko'p, ana nima edi? Aktiv akam deb qolsa obunachilar.